Bugungi dunyo miqyosi kundan kunga kengayib borayotgan olam shumul o'zgarishlar davrida yashamoqda. Bu o'tgan asrda barcha qit'alarni qamrab olgan ilmiy texnik yuksalishning natijasidir. Iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy hayotda erishilgan va globallashuv nomi ostida tanilgan yutuqlar aynan shu ilmiy texnik yuksalish bilan bog'liqdir. Biroq hayotda har bir narsaning ham ijobiy, ham salbiy tomonlari bo'lganidek, globallashuv ham bundan mustasno emas. Xususan globallashuv butun dunyoga shiddat bilan o'z hukmini o'tkazishga urinayotgan bir paytda millat Ulusimizning qadriyatlari, ma'naviyati, urf-odatlari, an'analari, tarixi va tabir joiz bo'lsa, o'zligi kuchli sinovdan o'tkaziladi. Milliy kontentga nisbatan e'tiborsizlik, milliy axborot makoniga xorijiy ommaviy axborot vositalari va ulardagi axborotlarning kirib kelishiga yanada kengroq imkoniyat yaratib beradi. Milliy axborot makoni chetdan kirib kelgan axborot bilan to'lib toshar ekan, bu holat milliy kontentni rivojlanishini to'xtab qolishiga, tashqi va xorijiy ommaviy axborot vositalarida noxolis va yolg'on aralashgan turli hajmdagi asossiz ma'lumotlar paydo bo'lishiga va bu o'z o'rnida yurtimiz, turmushimiz, qadriyatlarimiz haqida turli talqindagi tasavvurlarga ham sababchi bo'ladi. Xo'sh, bugungi mahalliy ommaviy axborot vositalari tomonidan tayyorlanayotgan milliy kontentlar talab darajasidami? Ommalashtirilayotgan mavzulardagi bir xillik, milliy jurnalistikada kuzatilayotgan kamchiliklar haqida batafsil yangi media ta'lim markazi nodavlat notijorat tashkiloti direktori filologiya fanlari doktori Beruniy Alimov bilan batafsil suhbatlashdik. Milliy kontent avvalambor shuni aytishimiz kerakki, u O'zbekistonda bo'layotgan voqea hodisalarni o'zimiz yoritishimiz, ya'ni jurnalistikamiz o'zi mana shu O'zbekistonda bo'layotgan voqealarni yoritish kerak. Jurnalistik nuqtai nazardan. Kengroq ma'noda qaraydigan bo'lsak, milliy kontentni ichiga hamma narsa kirib ketadi. Uning ichiga o'sha bolalar uchun yoziladigan maqolalar, she'rlar, kitoblar, badiiy adabiyot, kino asarlar, teatr, bu hammasi milliy kontent. Ya'ni biron bir fuqaromizni oladigan bo'lsangiz, ertalab turgandan to kechgacha nima o'qiydi, nima eshitadi, nima ko'radi, bu hammasi milliy kontentga kiradi. Biz yaratayotgan kontent ayni paytda to'liq o'quvchilarimizni yoki tomoshabinlarimizni talablariga, ularning didiga mos kelishiga hali biroz bor. Nimaga? Chunki bilasiz, hozirgi kunda o'quvchilarimiz juda ham talabchan. Ularga misol uchun ko'proq tahlil kerak, ko'proq mazmun mohiyat kerak. Oddiy masalan, sensatsion xabarlardan aholi qaysir ma'noda charchayapti. Bundan keyin jurnalistikamiz yana ham jiddiylashishi kerak. Biron bir mavzu ko'tariladigan bo'lsa, oldi qochdi emas, unga chuqurroq kirib jiddiy baho berib tahlil berishimiz kerak edi. Jurnalistik nuqtai nazardan men hali qoniqmagan bo'lar edim. O'zi har bir mavzuga tanqidiy nazar bilan qarashimiz kerak. Qaysi ma'noda? Tanqid qilish ma'nosida emas. Ya'ni sovuq miya bilan qarashimiz kerak. Ya'ni hech qanaqa emotsiyalarsiz yoritishimiz kerak. Bizni qanday kayfiyatda ekanligimiz yoki nimandir oppoq, nimandir qop-qora deyishga haqqimiz yo'q. Jurnalistlar, bilasiz, uslubiy jihatdan ham uchinchi shaxsdan turib yozishimiz kerak. O'shaning uchun tanqid deganda ham masalan o'zimizni shaxsiy fikrimizni birinchi planga olib chiqishimiz kerak emas. U yerda gapirsin, masalan, A tomon bilan B tomon gapirsin, xulosani o'quvchilarga qo'yaylik. Ya'ni bir narsani agar biz tanqid qilayotgan bo'lsak ham, bir tomonga o'tlab ketgan taraflarimiz bo'ladi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala endi ochiqchasiga aytishimiz kerak, ba'zan tahririyatlarni o'zida ishlayotgan hamkasblarimizdan, ya'ni jurnalistlardan savollar bo'ladi-da, masalan, bosh muharririmiz mana bu tomonga mikrofon tutishimga rozi bo'ldi, lekin ikkinchi tomonga rozi bo'lmadi deydi. Ya'ni ichki senzura hali ham bor ekan. Biz tanqidiy materiallarni to'liq har tomonlama, ya'ni o'sha birinchi tomon va ikkinchi tomonni gaplarini to'liq biz matbuotimizda yoki umuman mediamizda to'liq yoritayapmiz deb ayta olmayman. O'shaning uchun tanqidiy maqolalarni ham yozishni yoki tanqidiy syujetlarni, ko'rsatuvlarni berishni ham konseptual tarzda qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni kimnidir shaxsiyatiga tegish emas, muammoni o'zagiga e'tibor berishimiz kerak. Qaysi ma'noda? O'sha muammo hal bo'lsin. Kimnidir masalan tanqid qilib, kimnidir yerga urish ma'nosida emas. Afsus, biz shuni orqasidan ketib qoldik. Muammoni hal etish kerak. Ya'ni jurnalistikamiz qaysir ma'noda yechimlar jurnalistikasi bo'lishi kerak. Muammoni olib chiqdikmi, ommaga ko'rsatdikmi, unga masalan hukumat a'zolari e'tibor berdimi, uni hal qilinishi ham biz davom ettirishimiz kerak. Ya'ni bitta epizodda biz o'sha muammo borligini ko'rsatamiz muxbir sifatida. Keyingi voqealar nima bo'ldi? O'quvchilar uni kutadi.
Masalan, balkim 2 oydan keyin yoki 1 oydan keyin u hal bo'lgandir u muammo. Hal bo'lgandan keyin bizni jurnalistlarni qiziqtirmay qo'yadi. Ya'ni bilasizmi, o'quvchilar endi bilamiz, psixologik jihatdan ko'proq o'sha tanqidiy maqolalarga qiziqadi, tanqidiy muammolarga, negativga, salbiy buni tushunaman, lekin biz jurnalist o'laroq hamma narsaga neutral qarashimiz kerakdi. Masalan, endi ko'pchilik aytadi, o'sha media sohasini ekspertlari ko'p aytadiki, yolg'on xabarlar, tanqidiy xabarlar 70% ko'proq aylanar ekanda axborot makonini. Bunga chek qo'yishimiz kerak. Biz jurnalistlar odamlar, o'quvchilarimiz nima talab qilayotganini emas, nima muhim ekanligini tanlab berishimiz kerak. Chunki biz siz bilan shu sohani ustalarimiz deb maydonga kirib kelganmizda. Demak, to'g'ri informatsiyani muhim bo'lgan odamlarimiz uchun, xalqimiz uchun muhim bo'lgan informatsiyani tanlab yetkazishimiz kerak deb o'ylayman. Qarang, negativ o'z yo'liga, negativ juda ham qiziqtiradi odamlarimiz, nima deydi? Negativ bo'lsa, o'sha oldi qochdi, sensatsiya bo'lsa, juda ham o'chmiz bu narsaga. Hatto bu narsa yana informatsiya axborot ochligini kelib chiqaryapti-da. Lekin men aytmayman ijobiy deb. Obyektiv deylik mana, jurnalistmiz-ku. Obyektiv axborotga hatto odamlar qiziqmay qo'ydi-da. Bu yaxshi emas. Biz odamlarga axborot yetkazish funksiyamiz bor bu. Klassik ma'noda, tam ma'noda. Lekin odamlarimizni tarbiyalash, axborot gigiyenasini tarbiyalash ham bizning gardanimizda turibdi. Ya'ni odamlarga hadib negativ beraverib, negativ beraverib, uni misol uchun o'sha nima deydi, yo'ldan urib, odamlarni chalg'itib, bu jurnalistika emas. Biz borini beraylik, obyektiv beraylik. Ijobiy, masalan, yoki birovlarni maqtash, kimnidir nima deydi, osmonlarga olib chiqish, bo'yoqlar, turli bo'yoqlarni ishlatishdan voz kechishimiz kerak milliy jurnalistikada. Obyektiv berishimiz kerak. Misol uchun, nimaga men 3-chi shaxsda aytayapman, 3-chi shaxsda berishimiz kerak deymiz? Masalan, biz serquyosh diyorimiz yoki O'zbekistonimiz deb yozamizda, vaholanki saytlarimiz hozir barcha tillarga tarjima qilinyapti, to'g'rimi? U tarjimasida ham xuddi shunaqa ketib qolyapti-da. Chet ellik auditoriya, masalan, tasavvur qiling, ispan tilida o'qiyotgan odam bizning mamlakatimizda deb boshlangan axborotni qanaqa qabul qiladi? Demak, biz asliyatda, ya'ni o'zbek tilida siz bilan hozir biz milliy kontent haqida gaplashyapmiz. Milliy kontentni o'zida yo'q, biz o'sha 3-chi shaxsda gaplashimiz. Ya'ni serquyosh diyorimiz yoki mamlakatimiz emas, uni o'rniga O'zbekiston Respublikasi. O'zbekistonda yoki bu mamlakatda, ushbu respublikada deb gapirishimiz kerak. To'g'risi-da, ya'ni bu biza agar haqiqatdan ham milliy jurnalistikamiz jahon axborot makonining arxitektonikasiga dadil kirib kelishni xohlasak, bu talablarga rioya etishimiz kerak. Bu nima deydi, hozirgi kun talabi emas, jurnalistikani fundamental talabi. Biz qachonki uslubiy jihatdan o'zgarmas ekamiz, jahon jurnalistikasini bir bo'limi sifatida hali beri kirib nima deydi, o'zbek jurnalistikasi yoki masalan bironta bir saytimiz ana Reuters deb bo'pti, bironta televideniyamiz CNN deb bo'pti deb aytishga hali nima deydi, sal ertaroqda. Vaholanki jahon tajribasini qarasangiz, o'sha hozir CNNni esladik, CNN viloyat telekanali bo'lgan, kabelda ishlaydigan, Georgia shtatini, Atlanta shahrida ishlaydigan kichik telekanal bo'lgan. U keyin butun Amerikaga va hozirgi kunimizda esa butun dunyoga xabar, telexabar tarqatadigan o'sha cable news network bo'lib turibdi. Ya'ni oddiy bir nimani aytayapman-da, yoki masalan Britaniyadagi axborot agentliklari, masalan Reuters yoki Fransiyadagi France Press va hokazo agentliklar, yoki masalan qo'shni davlatlardan ham misol ko'p keltirish mumkin, o'sha Russia Today'da, RIA Novosti'ni, boshqalarni. Ya'ni biz O'zbekistonda bo'la turib, o'z markaziy Osiyoni markazida turib, axborotni qaysir ma'noda, mana shu nafaqat O'zbekistonga, balki mintaqamizga tegishli bo'lgan axborotlar boshqaruvida, o'shalarni oqimini boshqaruvida biz jurnalistlar menimcha faolroq qatnashishimiz kerak deb o'ylayman. Qachonki biz milliy kontentni yaxshi, sifatli qila olsakgina u imijni shakllantirishga xizmat qiladi. Chunki o'zi imij shunaqa narsa, endi aynan imij masalalari bilan o'sha 12 yil davomida ustozimiz, ilmiy rahbarimiz Xurshid Nabiyevich Do'stmuhammedov bilan shu masalada tadqiqotlar olib borganmiz.
ichki axborotni sifatini ko'tarmaguncha biz o'zimizni axborotimizni tashqariga chiqarish haqida yoki O'zbekiston haqida obyektiv yoki qiziqarli sifatli informatsiya chiqarish haqida, ya'ni xalqaro maydonda mamlakatimizni imijini gapirishga hali erta deb o'ylaymanda, shu ma'noda. O'shaning uchun ham ko'proq O'zbekistonning ichidagi jurnalistikani rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki ichki imij bilan tashqi imij bir-biriga yaqin. Bir-birini kerak bo'lsa u davomchisi. Biz ichkaridagi auditoriyamizni sifatli kontent yaratib, milliy kontentni o'zimiz yaratib, tashqaridagi informatsiyani o'qimasin emas, o'qisin. Ichkarida agar biz informatsiyani ma'qul qilsak, informatsiyamiz tarqatayotgan ichki axborotimizning sifatini ko'tarsak, qiziqarli qilsak, uni o'quvchimizni didiga, uni talabiga mos qila olsak, auditoriya albatta bizni o'qiydi. Tashqariga qarab o'tirmaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, agar biz haqiqatdan ham ichkarida sifatli jurnalistikani yo'lga qo'ya olsak, sifatli jurnalistikani siz aytmoqchi bo'lgan o'sha milliy kontentni ko'tara olsak, uni yangi pog'ona ko'tara olsak, o'shandagina imijga ta'sir qila oladi. O'zbekiston nufuzini o'shandagina biz axborot maydonidagi nufuzini ko'tara olamiz. Endi umuman bu sohada ish bo'lmayapti deb ayta olmayman. Masalan, 90-chi yillar bilan bugun kunni o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. O'sha tashqaridagi matbuotni qarasangiz, New York Times bo'ladimi, Financial Times, boshqa gazeta jurnallarni qaraydigan bo'lsangiz, ya'ni jahon ommaviy axborot vositalarini kichkina xabarlar chiqardi O'zbekiston haqida. Masalan, O'zbekiston Respublikasi, shu sobiq Sovet Ittifoqining Respublikasi degan ma'noda kichik-kichik xabarlar chiqardi. Qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan mamlakat degan xabarlarni o'qirdik 90-chi yillarda, xorij matbuotida. Bugun O'zbekiston haqidagi axborotlar kengaydi. Tahliliy maqolalar beryapti. Lekin o'sha maqolalarni ham ko'pchiligiga mualliflar chet ellik muxbirlarda. Nimaga o'zimizni o'zbek muxbirlar chiroyli qilib, sifatli qilib, balanslangan maqtash shart emas. Biz haqqimizdagi informatsiyani hech bo'lmaganda obyektiv yoritib bersak, o'shani o'zi menimcha yetarli bo'ladi jurnalistikamizga. Biz ko'p narsani qadriga yetmayapmiz-da. Yaqindagina xorijda bitta nima bo'ldi? Xalqaro konferensiya bo'ldi. Endi u yerda odatdagidek o'sha nima deydi, aql markazlarini vakillari, olimlar yig'ilishdi. Markaziy Osiyo haqida endi men o'zim boshqa mavzuda gapirdim, suv muammosi haqida gapirdim. Suv muammosi jiddiy ekanligini. Lekin atrofimdagi olimlar bilasizmi nima haqida gapirishdi? Ular aytishdiki, 2016 yildan beri Markaziy Osiyoda integratsiya zo'r ketyapti. 2016 yildan beri iqtisodiy aloqalarimiz rivojlanib ketyapti. 2016dan keyin bunaqa bo'ldi. Xullas, men aytishim kerak bo'lgan gapni ular aytayapti-da. Ya'ni O'zbekistonning ta'siri bu yerda. Yangi O'zbekistonning Markaziy Osiyoga ta'siri. O'sha tashqarida chet elda bo'layotgan ilmiy amaliy konferensiyada 2016 yildan keyingi O'zbekistondagi ijobiy o'zgarishlar va buni butun Markaziy Osiyoga ta'siri haqida olimlar gapiryapti-da. Buni biz jurnalistlar yoritishimiz kerak emasmi aslida? Bizni O'zbekistondagi jurnalistlar o'shani tahlil qilib bo'layotgan o'zgarishlarni, mayli kamchiliklarimiz ham bordir. Kamchiliklarimizni ochiq oydin aytib, intervyular olib, masalan, chiroyli vizual kontentlar yaratib, masalan, videolar, videodan tashqari masalan, quruq matn emas, matnni o'zini ham infografikalar bilan berib, har xil jadvallar bilan katta-katta masalan, kechirasiz, datalar bilan hali ham ishlay olmayapmiz jurnalistikamizda. Ochiq datalar juda ham ko'p O'zbekistonda. Lekin ularni tahlil qilib tahlil qilib o'quvchi uchun bir qiziqarli maqola, siz aytmoqchi bo'lgan boya tahliliy maqola yozishga hali ba'zi joylarda qurbimiz yetmay qolyapti-da. Milliy kontentda albatta bugungi kunda bilasizmi, eng asosiy narsa shundaki, biz odamlarni, o'quvchilarimizni darajasidagi emas, qaysir ma'noda ko'proq chuqurroq informatsiyalar berishga harakat qilishimiz kerak. Qaysi ma'noda? Masalan, oddiy o'quvchilarga qo'yib bersangiz, misol uchun ularga ko'proq o'sha urusur, qonoqqan informatsiyalar, inglizchada bor, when blitz it leads deydi. O'shaqa salbiy informatsiyalarni berishingiz kerak. Odamlarga, masalan, o'quvchilarni darajasidagi informatsiya yo'q. Biz kontent yaratar ekamiz, milliy kontent. Bu yerda sifatga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni millatimiz uchun, xalqimiz uchun qanday informatsiya foydali, qaysi informatsiya muhim ekanligini biz tanlay olishimiz kerak. Milliy kontentni
asosida ham o'sha foydali axborot yotishi kerak. Fake axborotlar emas. Yoki yolg'onchi, qanaqadir hype uchun yoziladigan axborotlar emas. Aksincha, sifatli kontent yoritishga biz jiddiy qarashimiz kerak, o'z ustimizda ishlashimiz kerak. Xo'p, birinchidan biz fact checking masalasiga e'tibor berishimiz kerak. Nimaga? Chunki bu narsa nihoyatda dolzarblashib ketyapti. Va afsus bilan aytishimiz kerak, bu ayniqsa bizni media makonimizga sun'iy aqlni kirib kelishi bilan bog'liq. 6 oy oldin hatto bu muammoga men uncha qaramasdim va o'zimni endi taxminiy bir prognozlarim asosida o'ylardim, 1-2 yillardan keyin kirib keladi. Yo'q, u o'zini kuttirmadi. Videolar kirib kelyapti, odamlarning ovozini o'zgartirib, boshlanishida biznesmenlar, keyin taniqli san'atkorlar, siyosatchilar va hokazo. Kechirasiz, bu ketishda axborotni biz emas, axborot bizni boshqaradigan bo'lib qolyapti-da. Axborot sohasining ustalari o'laroq biz jurnalistlar bunga nima deydi? Bemalol qarab tura olmasligimiz kerak. Ya'ni biz o'zimizni ustimizda ko'proq ishlashimiz kerak. Qaysi ma'noda? Ana shu yolg'on xabarlarni oldindan bilishimiz kerak. Ya'ni nima deydi? Fact checking instrumentlarini o'rganishimiz kerak. Bilamiz, masalan, fotoni qanaqa aniqlash mumkin? Statistik ma'lumotlarni qanaqa aniqlash mumkin? Videolarni qanaqa? Lekin bugungi challenge'larning orasida audio bor. Audioni qaysi instrument yordamida, masalan, yolg'on rostligini aniqlaysiz? Balki neyron yordamida u nima bo'lgandir, yaratilgandir. Jurnalist bo'la turib, uni siz qanaqa masalan tekshirishingiz mumkin. Ya'ni jurnalistikada qolish, professional jurnalistikada qolib, yana oldinga qadam tashlashimiz uchun endi o'qmasak bo'lmaydi. Endi o'z ustimizda ishlamasak, oddiy jurnalistika bilan odamlarni qiziqtira olmaymiz. Jiddiroq bo'lishimiz kerak. Yana ham o'sha fact checkingga, dezinformatsiyaga, yolg'on axborotlarga birga tekshirishga, birga kurashishga bel bog'lashimiz kerak. Bu borada eng qizig'i, men bitta narsani aytishim kerak. Yaqinda Mongoliyada ham, mana hozir Toshkentda bo'layotgan katta-katta yirik media konferensiyalarda ham asosiy muammosi shu bo'lyapti-da. Ya'ni dezinformatsiyaga jurnalistlar qanday qilib yordam bersa bo'ladi? Qanaqa qilib ularga kurashishga, qanaqa qilib jurnalistlar yordam bersa bo'ladi degan ma'noda-da. Ya'ni bu muammo bugun bor, ertaga birdan yo'qolib qolmaydi. Ertaga yo'qolib qoladi deyishimiz uchun osmondan oydan tushgan bo'lishimiz kerak, gapni ochig'ida. Demak, shu yerni o'zida, shu mamlakatni o'zida oyog'imiz, jurnalistlar oyog'imizda mustahkam turib, bu yangi challenge'larga, yangi muammolarga bilimimiz orqali yechim qidirishga harakat qilishimiz kerak. Yagona maslahatim shu.